Assalomu alaykum aziz talabalar. Bugun gidrotexnika ishlarini bajarish, suv xo'jalik qurilishini tashkil qilish, rejalashtirish va boshqarish fanining quyidagi ma'ruzasini ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzumiz gidrotexnika inshootlari asosidagi gruntlarni mustahkamlash ishlari. Mavzumizning rejalari: rostlovchi inshootlarni tasniflash, rostlovchi inshootlar konstruksiyalarining elementlari hamda qurilish materiallari, rostlovchi inshootlarning asosiy turlari hamda qirg'oqlarni mustahkamlash kabi rejalar bilan tanishib chiqamiz. Oqar suvlar o'zanlari shaklining o'zgarishi ko'pincha insonlarning xo'jalik faoliyati uchun nomaqbul hisoblanadi. Bunday shakl o'zgarishlariga qirg'oqlar, yo'llar va qurilmalarning yuvilishi, daryolarning irmoqlar va shaxobchalarga ajralishi va hokazolar misol bo'la oladi. Ko'rsatilgan holatlar ba'zan o'zan oqimlaridan suv xo'jaligida foydalanishda jiddiy qiyinchiliklar tug'diradi va o'zan jarayonining tabiiy rejimini sun'iy tadbirlar yordamida, ya'ni himoyalovchi va rostlovchi inshootlar qurish yo'li bilan o'zgartirishga majbur qiladi. Daryoning u yoki bu qismida o'zanlarni rostlash usullari va bunda foydalaniladigan inshootlarning turlari va konstruksiyalari har xil bo'lishi mumkin. Ular har qilinayotgan ishlab chiqarish vazifasining maqsadiga, mahalliy qurilish materiallarining mavjudligi va sifatiga hamda boshqa omillarga bog'liq bo'ladi. Rostlovchi inshootlar quyidagi o'ziga xos belgilarga ko'ra tasniflash mumkin. Ya'ni, yaroqlilik muddatiga ko'ra doimiy va vaqtinchalik rostlovchi inshootlarga bo'linadi. Doimiy inshootlar odatda daryolardan suv xo'jaligida foydalanish bosh rejasida belgilangan inshootlar tarkibiga kiradi va mustahkam hamda chidamli qurilish materiallaridan quriladigan konstruksiyalardan tashkil topadi. Vaqtinchalik inshootlar esa daryoning ayrim qismlarini vaqtinchalik rostlash, avariyalarning oldini olish yoki ularni bartaraf etish uchun quriladi. Vazifasiga ko'ra esa rostlovchi inshootlar quyidagilarga, ya'ni oqimni yo'naltiruvchi dambalar, qirg'oqni mustahkamlovchi dambalar, to'suvchi dambalar, to'g'onlar, nimtog'onlarga ajratiladi. O'zanga nisbatan joylashishiga va oqimga ko'rsatiladigan ta'sirning xususiyatiga ko'ra esa bo'ylama rostlovchi va ko'ndalang rostlovchi tizimlarga bo'linadi. Foydalanadigan qurilish materiallarining turlari va ulardan yasaladigan konstruksiyalariga ko'ra chetan devorli, shox shabalardan tashlab ko'tarilgan devorli, tosh to'kmali to'shama, gruntli, tosh tashlab qurilgan, beton va temir betonli konstruksiyalarga ajratiladi. Rostlovchi inshootlar konstruksiyalarining elementlari hamda qurilish materiallari. Rostlovchi inshootlar uchun qurilish materiallari quyidagi asosiy talablarga javob berishi, ya'ni o'zan oqimi, muz va to'lqin ta'sirida chidamli bo'lishi, suv yuvilishining o'zgaruvchanligi ta'sirida yedirilmasligi, asos shakllarining o'zgarilishiga rioya etish imkonini beruvchi zarur darajadagi moslashuvchanlikka ega bo'lishi va oson ta'mirlash imkoniyatini berishi lozim. Rostlovchi inshootlar konstruksiyalari elementlari, bular chiviqli sim arqonlardan yog'och devorni mustahkamlash, to'shama to'qish va hokazolar uchun foydalaniladi. Sim arqon diametri 0.1–0.15 m bo'ladi. Uzunligi esa erkin tanlanishi mumkin. Shox shabadan yasalgan chetanlar, ular ikkiga bo'linadi: yengil va og'ir chetanlar. Yengil chetanlar diametri 0.125–0.3 m bo'lgan oddiy shox shaba bog'lamalardan iborat bo'ladi. Og'ir chetanlar esa shag'al, tosh shag'alli yoki gilli grunt to'ldirilgan silindrsimon shox shaba qobig'idan iborat bo'ladi. Quyida chetanlarning turlari va ularning ko'rinishlari keltirib o'tilgan. Bu yerda bir tupsali, ikki tupsali, og'ir chetanlar va qurabura, qorabura ko'rinishlari keltirib o'tilgan. Qorabura bu to'g'on, damba, sohil bo'yi to'siqlari kabi suv inshootlarini barpo etishda ishlatiladigan bog'lama hisoblanadi. Qorabura Toshkent viloyatida Qorabuyra, Zarafshon vodiysida Navala yoki Navola,
Farg'ona vodiysida Uluq, Sirdaryo vohasida Qorabura, Xorazmda esa Novart yoki Vart nomlari bilan yuritiladi. Qorabura og'in chetan turi hisoblanadi. Uni yasash uchun yerda yarim metr oralatib sim tortiladi va simlar qator-qator qilib tortiladi. Ularning o'rtasiga ko'ndalangiga qalinligi 0.2–0.25 metr bo'lgan shox shaba qatlami va qalinligi 0.5–0.1 metr bo'lgan somon yoki qamish qatlami to'shaladi. Ularning ustidan qalinligi 0.1–0.25 metr bo'lgan shag'al, mayda tosh yoki grunt qatlami yotqiziladi. So'ngra bularning hammasi rulet ko'rinishida qilib o'rab mahkamlanadi. Sepoya. Quyida sepoyalarning turlari ko'rsatib o'tilgan. Sepoyalar balandligi 2–5 metr bo'lgan 3 oyoqli qurilma. Agar u 4 oyoqli bo'lsa, ular chorpoya deb ataladi. Tugunlari sim bilan o'ralgan g'ola, xoda, rels quvurlardan yasaladi. So'nggi vaqtlarda temir betondan yasaladigan sepoyalardan ham foydalanilmoqda. Sepoyalar odatda tosh va shoxshaba yoki sepoyalar devoridan qurilgan bo'ylama inshootlar uchun sinch vazifasini bajaradi. Gabionlar va gabion to'shamalar. Quyidagi slaydimizda gabion qutilarning rasmlari keltirib o'tilgan. Gabionlar yotqizish joyida sim chetanlardan yig'iladigan va tosh shag'al yoki mayda tosh bilan to'ldirilgan qutilar hisoblanadi. Qutining odatdagi o'lchamlari balandligi 1 metr, kengligi 1–1.5 metr, uzunligi esa 3–5 metr qilib olinadi. Silindr sibon gabionlarning diametri esa 0.5–1 metrgacha, uzunligi 2–4 metr bo'ladi va ulardan inshootlarda og'ir chetanlar o'rnida foydalaniladi. Rostlash ishlarining umumiy tarkibida qirg'oqlarni mustahkamlash ishlari muhim o'rin egallaydi. O'zanlarni rostlash odatda qirg'oqlarni mustahkamlashdan boshlanadi. Qirg'oqni yuvilishdan himoya qilish va mustahkamlash ikki usulda amalga oshiriladi. Bular: birinchisi, qirg'oqlar bevosita mustahkamlanadi. Ikkinchisi esa o'zan qirg'oqlarni himoyalovchi inshootlarni qurish yo'li bilan qirg'oq sun'iy ravishda yaratiladi. Erik toshlar bo'lmasa va oqim tezligi katta bo'lsa, qirg'oqlar gabionlar va gabion to'shamalar bilan mustahkamlanadi. Quyida gabion to'shamalar bilan mustahkamlangan inshootlarning rasmlari keltirib o'tilgan. Biroq sim to'rlarining yaroqlilik muddati nisbatan qisqaligi tufayli gabion konstruksiyalardan foydalanish imkoniyati cheklangan hisoblanadi. Qumli va loyli qumli o'zanlarning qiyaliklarini o'zaklangan asfalt to'shamalar bilan mustahkamlash tavsiya etiladi. To'shama qalinligi 5–7 cm olinadi. U diametri 10 mm bo'lgan sim to'r bilan o'zaklanadi. Katak o'lchamlari esa 5×5, 5×10, 10×10 cm qilib olinadi. To'shamalar bevosita yotqizish joyida tayyorlanadi. Daryolar o'zanlarini tozalash va qirg'oqlarni mustahkamlash ishlari amalga oshirish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining suv obyektlarini muhofaza qilish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 2017 yil 25 sentyabrdagi 3286 sonli Prezident qarori ijro qilish, shuningdek daryolar o'zanlarini tozalash va qirg'oqlarni mustahkamlash ishlarini samarali tashkil etish va amalga oshirish maqsadida Vazirlar Mahkamasi qarori tasdiqlandi. Ushbu nizom daryolar, soylar, jilg'alar o'zanlarini tozalash, shuningdek ularning qirg'oqlarini mustahkamlash bo'yicha ishlarni amalga oshirish tartibini belgilaydi. Suv oqimlari o'zanlarini tozalash va qirg'oqlarini mustahkamlash ishlarini amalga oshirishdan maqsad O'zbekiston Respublikasi suv oqimlari orqali toshqin suvlari va sel oqimlarining barqaror va xavfsiz o'tkazilishini ta'minlashdan iborat hisoblanadi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasining geografik, geologik va iqlim xususiyatlari ayrim hududlarda sel,
toshqin, ko'chki kabi mavsumiy gidrometeorologik va geologik jarayonlarni keltirib chiqarishiga sabab bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi hukumati topshirig'iga asosan Favqulodda vaziyatlar vazirligi boshchiligidagi hududiy va funksional tizimlari tomonidan joylarda aholi yashash punktlari hamda iqtisodiyot obyektlarini suv toshqinlaridan himoya qilish bo'yicha bir qator amaliy tadbirlar bajarilmoqda. Toshkent viloyati hududidan o'tib oqib o'tuvchi Chirchiq daryosining o'zanida va qirg'oqlarida kechiktirib bo'lmaydigan muhandislik, texnik va boshqa himoya ishlarini tashkil etish maqsadida bugungi kunda Yuqori Chirchiq, Qibray, Yangi yo'l va Quyi Chirchiq tumanlarining Chirchiq daryosi qirg'oq bo'yi hududlarida qirg'oqlarni mustahkamlash ishlari olib borilmoqda. Mazkur hududlardagi qirg'oqlarni mustahkamlash va boshqa muhandislik texnik ishlariga 100 dan ortiq maxsus texnika hamda 170 nafar kishi jalb etilgan hisoblanadi. Quyidagi rasmlarimizda daryo va ariqlarning qirg'oqlarni mustahkamlashning asosiy turlari ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda to'shamaga tosh to'kish yo'li bilan, bo'shliqlarni qum to'kkan holda tosh to'kish yo'li bilan, chetan devorlar bilan, gabion devorlar bilan, og'ir chetanlar bilan, qora buralar bilan, temir beton rejalar bilan, tosh yotqizib, ustidan tosh to'kish yo'li bilan, asfalt beton qoplama, temir beton plitalar, temir beton to'shamalar, tosh to'ldirilgan taksiz beton qutilar kabi usullarni qo'llagan holda qirg'oqlarni mustahkamlash turlari ko'rsatib o'tilgan. Qirg'oqlarni mustahkamlash ishlarini amalga oshirish bu birinchi navbatda qirg'oqlarni mustahkamlash ishlari sizot suvlarini chetlatish inshootlarini qurishdan boshlanadi. Buning uchun ariq qazgichlar, ekskavatorlar, buldozerlar va greyderlar bilan tog' ariqlari, suv tashlagichlar va ko'tarmalar quriladi. Shundan so'ng qiyaliklar qurish, ularni tayyorlash va mustahkamlashga kirishiladi. Suv osti qiyaliklari va suv tagini tayyorlash va mustahkamlashdan oldin tozalash ishlari bajariladi. Topilgan to'nkalar, daraxt tanalari va boshqa narsalar havvoslar tomonidan suzuvchi yuk ko'targich yoki qirg'oq bo'ylab harakatlanadigan traktor yordamida chiqarib olinadi. Suv osti qiyaliklarini mustahkamlash, sirtni tekislash hamda ag'darish mashina, buldozer, greyder va g'altaklar yordamida drenaj qazishdan boshlanadi. Zarur holda qiyalik sirti g'altaklash yo'li bilan bir tekis qilib shibalanadi. Tikiroq qiyaliklarni tayyorlash ko'p cho'milishli yoki bir cho'milishli ekskavator bilan amalga oshiriladi. Tayyorlangan qiyalik sel yuvib shikastlanmasligi va yemirilmasligi uchun darhol qirg'oqlarni himoyalovchi qoplamalar bilan qoplanishi lozim. Quyidagi ishlar asosan toshqin suvlari va sel oqimlarining barqaror va xavfsiz o'tkazilishini ta'minlash uchun olib boriladi. Shu bilan bugungi mavzuimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.